Respublikamiz prezidentining joriy yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qarorining umr tezlikdan muhimdir va xavfsizlik kamari hayot garovi bosh shiorlari ostida Jizzax shahri hududida avtokarvon profilaktik tadbiri tashkil etildi. 2022-yilning 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash hamda o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorning bosh maqsadi kelgusida avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarini keskin kamaytirish, inson o'limi bilan bog'liq holatlarni oldini olish hamda harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini shakllantirishga qaratilgan. Ushbu qaror bilan kelgusida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida asosiy shiorlar maqsad etib belgilangan. Ushbu shiorlarni aholi o'rtasida keng targ'ib qilish va ularda yo'l transport hodisasi haqida tushunchalarga ega bo'lish maqsadida boshqarmamiz tomonidan targ'ib avtokarvoni tashkil etildi. Ushbu targ'ibot avtokarvoni viloyatimizning o'sha aholi ko'p to'planadigan joylarda, avtoshoh bekatlarda o'z yo'nalishini davom ettiradi hamda mas'ul xodimlar tomonidan harakat ishtirokchilarga huquqiy tushunchalar beriladi. Albatta, ushbu amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar kelgusida yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qiladi.